Judayam zerikib ketdim, bor, eshik taqilyaptimi? Nima gap, житель? Ha, seni janob mer aytdiki, uydagi ishlarni qilmay o'tirgan ekansan, tez qil ekan. Ha, ko'rmasman, ko'ryapman ishim borligini. Bo'pti, qilaman, bor, sur bu yoqdan. Ha, aytib qo'ydim-da, qarada, lekin janob mer yomon odam aytib beradi. Ha, bo'pti, bor e. Ha, bo'pti, o'zing bilasan. E, men borib janob merga aytib beraman hozir. Bunaqa ishlamay yurish hech kimga to'g'ri kelmaydi. Hattoki Johaga ham. Janob mer, Joha ishlarni qilmayman dedi. E, nimaga qilmayman deydi. Ha, yaxshi, televizorni yoqamiz va telefon kelyapti. Alo, eshitaman. Ha, Joha, nima ishlarni qilmayapsan? To'g'ri ishni qil. Ha, bo'pti, hozir, janob mer. Birinchi janob mer yoniga borib kelayinchi, nimaga menga bunaqa vahima qilyapti? Obbo, ey xudo, shu janob mer yo'q bo'lib qolsin. Ha, mayli, yo'q bo'lib qolmay tursin пока что, chunki hali qishlog'imizni boshqaruvchi odam kerak-ku. Qishloqdan keyin hech kim qolmasa, bunaqa boshqaruvchi, o'zim boshqaruvchi bo'laman конечно. Janob mer yo'q, qayoqda edi? Ha, mana bu yoqda, o'tib ketibman. Assalomu alaykum, janob mer. Va alaykum, keldingmi? Ha, yo'q, kelganim yo'q, uyimda o'tiribman. Oldingizdagi man emasmanmi, ko'rmayapsizmi? Ha, nima sen ishlaringni qilmayapsan? Seni chet ellar yomonlashyapti. Ha, bo'ldi, kechiring, janob mer, hozir borib qilib tashlayman. Tez tez qilib tashla, nima qilmading o'zi? Ha, to'g'risini aytsam, biroz eringandim. Eringan erinmas, bor, tez qil. Ha, bo'pti, bo'pti, qilaman hozir. Obbo, shu ishlar jonga tegib ketdi. Qachon shaharga ketaman ekan, a? Shaharga tezroq ketib yuborsam, qishloqda ishlardan qutulardim. Ha, mayli. Xo'sh, birinchi ketmonimni olishim kerak. Ketmonim qayerda edi? Barchaga assalomu alaykum. Sizlar bilan yana Jo'xa va yangi videodasizlar. Albatta kanalga obuna bo'linglar, chunki bilmayman nima uchun. Mayli, mayli, hozir bu ishlarni tezroq qilmasam, janob mer kelib yana menga gapiradi, baqiradi, keyin urishib bersa, dabdala bo'ladi. Lekin buni qaranglar, juda ham rasvo holatga kelib qolgan, lekin qilgim kelmayapti. Ey, Jakmi? Jak? Yo'q. Jo'xa, yaxshimisan? Yaxshi, o'zing ham yaxshimisan? Nima gap? Eh, ey, polizlaringdan nimamday ishlar ko'payib ketgan. Nimamday qilmay o'tiribsan? E, erinayapman, to'g'risini aytsam. Nima gap? Nimaga kelding? Pulingni berishga kelgandim, qarz olgandim-ku. Ha, to'g'ri, qarz olganding, lekin ertaga beraman demaganding. Qalay bo'pti, polizni ishini ko'rchi? Eh, ey, juda ko'p-ku, tezroq qilmasang bo'lmaydi, juda tezroq qil. Ha, juda tezroq qilayinmi? Ha, qilib qo'yda keyin. Ha, bo'pti, qilaman. Sen ham aql o'rgatma, erinib ketyapman o'zi, qilgim kelmayapti, to'g'risini aytsam. I, eshigingni buzib qo'ydim-ku, mana keyin joylashtirib olasan-da. Ha, mana shuni ham qila olmadingmi? Mana чётко qilib qo'yib qo'ydim. Mana qarzing, sal keyinroq kelaman-da, ko'raman. Qarzing emas, seni qarzing bu, dabba. Ha, mayli, unda ketdim. Bo'pti, bo'pti, kelib tur, qarz bermayman endi, bo'pti, yo'qol. Yaxshi, bu poliz ekinlar aql o'rgatadi bu ham menga kelib, janob berayotgan shekilli. E, bo'ldi, bor, yo'qol, ey, bu yoqda turma. Shu ham yomon asabimga tegyapti. Ish buyuradi o'zicha. Man qilgim kelmayapti, chunki juda ham rasvo holatga kelib qolganda bu hozir poliz ekinlarim. Yaxshisi ketmon joyiga qo'yib turib uxlayinmikin, ha, juda ham zerikib ketyapman, to'g'risini aytsam. Uyqum ham kelyapti nimagadir. Nimaga uyqum kelishi mumkin? Kecha uxlamasda telefon o'ynashdi oqibati yoki kompyuternimi, bilmadim. Xullas, nimadir o'ynashdi oqibatida o'ynamasligim kerak edi. Bo'pti, yana o'ynayman unda. Так, noutbukni ochib olish kerak avval. Keyin o'tirib olsam bo'laveradi. Ha, yaramas Joha, sen ishlarni qilmay kompyuter o'ynab o'tir. Mendan ko'rasan hali, yaramas. O'ynab o'tirishni qaranglar. Ha, janob politsiyachi, uni tez ishlashga majbur qiling. Qanday majbur qilaman? Bilmadim, nimadir qiling, iltimos. Hozir o'ylab topamiz. Yuringchi. Ha, nima qilamiz? Xullas, bitta nima yollanma qotilmi, qo'rqituvchi yo'llaymiz. Ya'ni Johani ishlaringni qilmasang o'ldiraman deb qo'rqitish kerak. E, Joha qo'rqadimi keyin? Ha, qo'rqadi albatta. Qo'rqmasachi? Qo'rqmasa, bilmadim unda, lekin qo'rqish kerak 100%. Ha, bo'pti, bo'pti, qilamiz unda, ketdik. E, qotil topish kerak, qayerdan topamiz qotilni? Voy, to'xtang, qotil topaylik. Ha, bilmadim, qotilni qayerdan topamiz. Tezroq keling. Ha, boryapman, sabr. Ha, yaxshi. Hozir Johanmi kimnidir o'ldirishga aytishgandi. Ha, borib o'ldirib beraman. Assalomu alaykum barchaga. Sizlar bilan man Mary. Ha, Mary to'g'ri, qiz bolani ismi, lekin menga shunaqa ism qo'yib qo'yishgan. Assalomu alaykum, janob mer. Va alaykum, keldingmi, Merri? Ha, keldim. Nimaga seni isming Merri? Ha, chunki menga shunaqa ism qo'yishgan, nima qilay? Ha, mayli, mayli, pullarni ol, borib Johani qo'rqit. Ha, bo'pti. Nima deb qo'rqitish kerak o'zi? Ha, nimaga ishlarni qilmayapsan deysan. Ishlarni tez qil deb qo'rqitasan, o'zi o'ldiraman deysan. Ha, tushunarli, lekin qo'rqmasachi? Qo'rqmasa, battarroq qo'rqit. Qanday battar qo'rqitish mumkin axir? Bilmadim, xullas qo'rqitish kerak, tamom. Ha, bo'pti, bo'pti, harakat qilaman. Lekin aniq qo'rqitaman deb va'da bermayman. Ha, yaxshi, lekin bir стак изумруд biroz kam edi-ku ya. Ha, bo'pti, eplab yuboramiz. Так, hozir bagajda narsalarim, qurolim bor to'g'rirog'i. Qurolni olish kerak обязательно, chunki qurol bo'lsa, qurol bilan qo'rqitsam tezroq qo'rqadi. Так, qurol qani mana? O, qaranglar qurolni такой ligini. Va o'qlab olsam ham bo'lar ekan. O'qlari biroz kamroq ekan-ku ham, mayli, ничего. Xo'p, ana endi Johan uyiga borish kerak. Qayerda edi Johan uyi? Janob mer tushuntirgan shekilli. Janob mer, Johan uyi qayerda? O, ana qishloqni bosh tomonida, katta uy. Ha, bo'ldi, ko'rdim. Ha, xo'sh, так, qurol o'zimda turibdi. Qurol bilan qo'rqitsam qo'rqamikan a? Qo'rqmasa lekin dabdala. Ha, bo'pti, nimadir qilib qo'rqitishga harakat qilaman. Xo'sh, kompyuter o'ynab o'tiribdi. Voy yigitcha, tor o'rningdan. Nima o'tiribsan? O, tushunmadim, siz kimsiz? Qo'lingni ko'tar. Nima ishlarni qilmayapsan? E? E? Nima deganingiz bu? Ishlarni qilmasang men seni osib tashlayman. E? Shunaqa xizmat ham bormi? Nima, qanaqa xizmat? Ishlarni qil tez. Ha, bo'pti, bo'pti, qilaman hozir. Ey, jonga tegib ketdi ularning, to'g'risini aytsam. Bo'ldi, qilaman, братан. Ketaversangiz ham bo'ladi. Yo'q, men seni ish qildirib keyin ketaman. Ha, ish qildirib? Ha, ishlarni qilgin, keyin ketaman. Ha, братан, lekin ish qilgim kelmayapti-da. Nimaga ish qilging kelmaydi? Ha, erinib ketyapman. Eringan qiz yo'q, unaqa maqol yo'q, ha, shoshilgan qiz haqida bor edi. Mayli, kir tez, tezroq ishlaringni qil, polizlarni tozala. Qara, qanday raqs va ahvol kelib qolgan. Ha, siz hokimiyatdanmisiz? Nimaga unaqa deyapsan? Endi shunaqa deyishardi-da hokimiyatdagilar. Ha, yo'q, yo'q. Nima deganing bu? Tezlash. Ha, kechirasiz, mayli, hozir qilib tashlayman. Bo'pti, men keyinroq kelaman. Agar qilinmagan bo'lsa, men seni osib tashlayman. Eshigim qani? Ha, bilmadim, eshigingni sindirib qo'ygandim. Ha, bo'pti, o'zing qo'yib ol. Iye, iye, nima degani bu? Sindirib yubordim dedimi? Ha, bo'ldi, mana joyiga qo'yib qo'ydim qaytarib. Ha, endi poliz ekinlarni yig'ishtirayin. Hop, yana yig'ishtirgim kelmayapti-da, nima qilay? Shu bugun hech qanaqa ish qilgim kelmayapti. Lekin qilmasam dabdala, voy, uxlayman, короче. Eshik taqilyaptimi? Yo'q, qulog'imga shunday eshitilayotgan ekan, mayli. Qaytib kirib o'tirayinchi, poliz ekinlarni tozalay, mayli. Shu janob merni ham sazani o'lmasin, sazan balig'i. Chunki janob mer aytdi-yu menga qi, endi qi deb, nima qilsam ekan? Vo, mana bu yerda nimadir ko'rgandek bo'ldim. Qalaysan, житель? Ay, Jo'xa, nima ishlarni qilmayapsan? Rahmat senga, житель. Biz buni uddaladik. Ha, arzimaydi, lekin boshingga yomon qattiq urding-ku. Ha, na iloj, urmasam bo'lmasdi. Bo'pti, buni endi o'sha yoqqa o'rmonga olib borishimiz kerak. Men ketdim, olib bor izimdan. Ha, bo'pti, hozir ko'tarib olib boramanmi, mashina bilan olib boramanmi, xullas, asta sekin olib boraman. Qayerdaman? Ay, boshim. Oh, boshim og'riyapti-ku. Voy, qonmi? Bu qayerdan keldi bu qon? Yo'q, meni kallamdan og'riyaptimi? Yo'q, qayerdaman? Qay qaq житель mi? U nima bo'lyapti bu yerda? Uxlab qolganmi? Nima balo? Алкаш житель ga o'xshayapti. Yo, men nimaga bu yoqqa qamoqqa kirib qoldim? Nahotki men poliz ekinimni tozalamaganim uchun meni qamab qo'yishgan bo'lsa? Yo'q, yo'q. Bo'lishi mumkin emas. Nahotki rostdan ham qamab qo'yishgan bo'lsa, ya? Yo'q, yo'q, mana bu blokni qanday sindirib chiqib ketsam bu? Chiqib ketib ham bo'lmayapti. Nima qilsam ekan, a? Yordam beringlar deb baqirsammikan? O'zi mani qamab qo'yishdi. Qayerdan yordam berishadi menga? Kim yordam berishi mumkin? Men jinoyat qilganim yo'q-ku lekin. Ha, mana bu eshik ekan. Voy, житель, житель. Voy, житель. Uxlab yotibsanmi? Tur, ey, karmisan? Uxlab yotibdi-yu, xurrak otib qanday turg'izaman uni man? Turmaydiganga o'xshayapti. O'zim ham ertalabgacha uxlaymanmikan shu yerda? Yo'q, hozir mana bu nima edi bu? Qanaqadir rediskami bu, nima? Betro, betro nima narsa bu? Mayli, nima u, nima ko'rgandek bo'ldim. Mayli, nimadir ko'rdim u, lekin nimaligiga tushunmadim. Voy, житель, balki turarsan. Hoy, ertalab bo'ldi, tur. Yo'q, bunga ta'sir qil, qurolini oldim, yo'q. Yaxshi, qurolini oldim. Endi bu yerdan chiqishim kerak, lekin eshik ochilmaydi. Qanday chiqaman? Kalitam bordir shu yerda. To'xtanglarchi. Kalit bo'lsa, kalitni ham olishga harakat qilaman hozir. Так, kalit qayerda? Cho'ntagida yo'q-ku. Hozir, a, o'q dorisi bor ekan, o'q dorini olib oldim. Так, o'q dori пока что hozircha kerak emas. Но kerak bo'lishi ham mumkin. Qurolni balki portlatib deb, mana otib tashlab qurol bilan, keyin qulfni buzishim mumkindir balki. Но buzish biroz qiyin, no lekin bir amallasam bo'ladi, lekin baqir chaqir qilmasligim kerak. Nahotki cho'ntagida kalit bo'lmasa? Hozir, hozir cho'ntak, bitta cho'ntagiga qo'lim yetmayapti. Qo'lim yetganda olardim. Yo'q, nima qilaman ekan a? Tezroq bu yerdan chiqib ketishim kerak. Judayam g'alati joy. Qon, nahotki boshim yorilgan bo'lsa? Nima bo'lganini eslolmayapman lekin. Oxirgi marta bitta житель bilan polizini yonida gaplashib turgandik. O'shandan keyin nima bo'lganini eslay olmayapman. Hop, bu kalit, kalitiga qo'lim yetmay, a, mana ushladim, bo'ldi, kalitni oldim, yaxshi. Endi bu yerdan bir amallab chiqib ketish kerak. Hozir kalit tushadigan joy qayerda edi? Eshik qayerda? Eshik, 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 eshik. Ha, mana eshik shu yerda ekan, izlab yuribman. Так, va mana, va asta asta. I mana bu житель yo'l ustiga nima bunaqa yotib olgan? Yaxshi bo'ldi, kalitini joyiga qo'yishim kerak. Yo o'ldirib ketaymikin a shuni? Yo'q, o'ldirmayman. Hozircha yashab tursin meni davlatimdan. Keyinroq balki sezib qolganda quroldan foydalanishimga to'g'ri kelib qolishi mumkin. Qishloq, a, mana bu tomonda ekan qishloq. Shunchalik ham uzoq qolib keladimi a meni? Nahotki men katta jinoyatchi bo'lsam, shunchaki polis ekinlarimni yig'ishtirmaganim uchun meni bu ahvolga solishlari juda ham g'alati, lekin mayli, hozir tezroq borib uyimga kirib olayin yo janob merga aytib berayin yaxshisi, chunki bunaqa holat manda birinchi marta bo'lyapti. Janob merni uyi qayerda edi? Xotiramni yo'qotib qo'ydimmi? Men kim edim deydi-yu, ismimni ham unutib qo'ysam kerak hali. Yo'q, ismimni unutib qo'ymaganman, chunki ismim Jak ekan, ya qanaqa Jak? Jo'x ekanligini bilaman-ku. Xo'p, yaxshisi kirib dam olay. Ertaga polizimni qilaman. Shu polizni deb hamma har xil balo qazolarga uchrayapman. Hop, eshikni ochamiz. Lekin bu eshikka bu kalit tushmaydi-ku, bu o'zimni uyim-ku aytgancha, lekin qanaqasiga qulflanib qoldi? Kalit yo'q-da, bo'ldi, ochildi. Tushunmadim. Meni uyimga uxlab yotibdimi? Qo'y, menga qara, tur o'rningdan. Kim u? Kim bo'lishi mumkin? Uyni egasida albatta. Tur deyapman, eshityapsanmi? Hoy. Hozir, hozir turaman. E, nima degani bu? Hozir turaman. Mana uni, o tur, e. Sen nima meni uyimda yotibsan? E, sen qanday chiqding? Qanday qanday chiqdim? Sen qamoq deding-ku. Tez tashqariga chiq, meni uyimda yashamaysan. Chiq, eshityapsanmi? Yo'q, chiqmayman. O, sen o'zbek tilini tushunasanmi? O'zbek tilini tanlash uchun bir nima bosing. Давай, eshikka chiq. Chiq, otib tashlayman bo'lmasa. Bo'ldi, bo'ldi, hozir chiqaman. Vahima qilma. Vahima qilaman. Nima sen meni uyimda egallab olding? Hoynahoy sasib tashlagandirsan hamma yoqni. Yo'q, men tozaman. Nima deganing bu? Men toza uxlayman demoqchiman. Ha, bo'ldi. Endi uyimga yaqinlashsang otib tashlayman. Tushundingmi? Menda ham qurol bor. Ha, bo'pti.